Allohim meni kechir. Bolalikda o'ynadim mazza qilib, ota-onam bag'rida davron surib. Kiymoq, yemoq bisyor, onam turardi hushyor. Yodladim qancha she'r qo'shiq, Qur'on yodlashga yo'q edi to'siq. Yaratgandan so'rayman, Allohim meni kechir. Balog'atga yetganda kelin bo'ldim birovga, biror yumush esdan chiqsa qolib ketdim so'rovga. Namoz o'qish, ro'za tutish qayoqda, kechgacha zo'rg'a turardim ayoqda. Ro'zg'orimdan oshmadim, Allohim meni kechir. Har zamonda yolg'onni ham gapirdim, sahar emas quyosh chiqqanda turdim. Qo'shnilar bilan urishdim, g'iybat qilishdim, odamlardan o'zimni ustun deb bildim. To'y hashamlar qolmadi, savob ishlar qilmadim. Yaratgandan so'rayman, Allohim meni kechir. Farzandlarim o'qitib turmushga ham uzatdim. Qancha aziz insonlarni mehmon qilib kuzatdim. Yaxshi yomon kunlarga bardosh berdim, chidadim. Qur'oni kalimani uddasidan chiqmadim. Yaratgandan so'rayman, Allohim meni kechir. Nevaralar tug'ilib yumushim bo'ldi katta. Mana endi ulg'aydim, namoz o'qiy dedim shatda. Bir kalima so'z bilmay uyatga qoldim o'zim. G'aflatda qolibman, ko'r bo'lgan ekan ko'zim. Tavba dedim, yaratgan Allohim meni kechir. Yana qoldi qancha umrim, besamar o'tgan kunim. Asqatadimi bolalarim, to'plagan boyliklarim. Sog'liq ketdi tanamdan, yuragim yonar alamdan. Yaratgandan so'rayman, Allohim meni kechir. Bu yolg'onchi dunyoda so'qir bo'lib yashabman. Katta kichik odamlarga kibr bilan qarabman. Yuzimga tushdi ajin, sochim bo'ldi oppoq qor. Tavba dedim, Allohim kechir meni yana bir bor. Takror yana so'rayman, Allohim meni kechir.